Salom kanal a'zolari, bugun sizlar bilan yana bitta boshqacha bir yo'nalishdagi videoni qilamiz. Ya'ni mendan kompyuter yig'ish jarayonida juda ham ko'pchilik kommentlarga shunaqa deb yozishdiki, kompyuter sborka qilgandan keyin uni o'yinlarda test qilib ko'ring deb ham aytishdi. To'g'risini aytaman, bitta klient kutib turgan bo'ladi. Men ham 3-4 soat ichida ham kompyuter yig'ishim kerak, ham uni sborka jarayonini videoga olishim kerak. Shuning uchun har bitta kompyuterni har bitta o'yinda test qilish to'g'risini aytganda imkoni ham iloji ham yo'q-da. Sabab uning uchun men bitta alohida bir 4 terami hardga o'yin yozib qo'yib, har kompyuter yig'ganda uni qo'yib, test qilib nima qilib o'tirishim kerak. Shuning uchun YouTube'da ham kompyuterlarni turli test qiladigan kanallar bor. U kanallar qanaqa ishlaydi? Men ham sizlarga shuni ko'rsatib o'tmoqchiman. Ya'ni birorta o'yinni sizlarning kompyuteringizga ko'taradimi, ko'tarmaydimi yoki men o'tgan safar yig'gan kompyuter qanaqa o'yinni, misol GTA 5 mi, shunga o'xshash boshqa o'yinlarni qanaqa FPS da o'ynaydi, qanaqa nastroykada, buni sizlarning o'zingizlarning kompyuter zapchasi qanaqaligini yozsanglar, programma o'zi hisoblab beradi. Ya'ni shunaqangi onlayn sayt mavjud. Shu orqali sizlar ham bemalol sizlarning kompyuteringizga qaysi o'yinni qanaqa ko'tara oladi bilib olishingiz mumkin. Xo'p, mana endi o'sha saytga kiramiz. Nomi, misol, mana xo'p, Technical City deyiladi. Mana o'sha saytga kiradigan bo'lsak, bu saytni menga yoqadigan jihati o'zim buni boshqa maqsadda ishlatardim. Bu saytni, ya'ni prosessorlarni bir-biri bilan solishtirish jarayonida dunyo bo'yicha nechinchi reytingda turibdi yoki video karta nechinchi reytingda turadi. Xuddi o'sha jarayon versus uchun ishlatardim, lekin ular o'yin uchun qanaqa FPS da o'ynaydi shu narsani ham kiritishgan. Mana ham sizlarga shuni ko'rsatmoqchiman. Misol, o'tgan safar men yig'gan kompyuterim Ryzen 7 3700X GTX 1070 video karta va 32 GB DDR4 operativka edi. Ana xuddi shu nastroykani modga kiritib, misol yangi chiqqan birorta o'yinni qanaqa ko'tarish haqida ma'lumotga ega bo'lamiz. Buning uchun mana Y degan joyini ko'radigan bo'lsak, paydiyotli Y. Xo'p, bu yerdan misol biz o'zimizga kerakli o'yinni tanlaymiz. Misol Cyberpunk 2077 o'yinini. Ana endi mana bu yerdan bu yerga xo'p, o'zimiz protsessor kiritamiz. Mana men Ryzen 7 3700X yozsam, mana o'sha top qidirib berdi. Bu yoqqa GTX 1070 video kartani yozaman. Mana 1070 Ti edi. Mana tezkor xotiramiz 32 GB edi. Ana endi xo'p, ko'radigan bo'lsak. Mana bu yerda o'sha o'yinning xarakteristikasini ham yozadi. Mana minimalni qanaqa nastroyka kerak va umuman maksimalni o'ynash uchun qanaqa nastroyka kerak bo'ldi yozib qo'yibdi. Ana endi bizning video kartamiz o'yinga qanchalik mos kelishini mana video kartamizni ko'rsatyapti. 1920 ga 1080 o'rtacha nastroykada 60 FPS. Agar maksimalni nastroykaga qo'ysak, ozgina video kartamiz kuchi yetmas ekan. Agar ultraga qo'ysak, sal oqsir ekan. Ya'ni barcha so'ragan test jarayoni. Agar biza 1080p nastroykada o'ynaydigan bo'lsak, 40-45 FPS bemalol o'ynayar ekan shu video karta bilan. Agar 2K da o'ynaydigan bo'lsak, ya'ni 1440p yozganda 27-30 FPS o'ynasa, agar biza uni 4K o'ynamoqchi bo'lsa, bizning video kartamiz ozgina qiynalar ekan, ya'ni 14 FPS ga tushib qolar ekan. Prosessorimizga keladigan bo'lsak, prosessorimiz bu o'yin uchun juda ham yaxshi holatda. Faqatgina mana bu bizning GTX 1070 Ti video kartamiz ultra yoki maksimalniy nastroykalarda bu o'yinni o'ynashga qiynalar ekan. Kelinglar yana misol uchun birorta boshqa o'yinni xarakteristikasini ko'ramiz. Misol, qaysi o'yinni ko'rsak bo'ladi? Call of Duty'ni ko'raylik, yaqinda chiqqan. Call of Duty Vanguardmi? Bu yerdan Call of Duty'ni ko'radigan bo'lsak, mana Vanguardmi? Yana xuddi shu bizani xarakteristikamizni eslab qolgan. Mana endi ko'radigan bo'lsa, Call of Duty mana minimalniy, maksimalniy nastroykasi, bizning video kartamiz qanchalik ko'tarishi, ya'ni Call of Duty'ni bemalol qiynalmasdan o'ynayar ekan. Yana 1080p da ko'radigan bo'lsak, даже mana bizning kompyuter, ushbu kompyuter
110 FPS bilan bemalol o'ynayotgan Call of Duty'ni. Hop, yana bitta narsani aytib o'tib ketdik. Sizlar o'yin o'ynayotganda shunga e'tibor qaratinglar. O'yinlar qanaqadir sujet bilan o'ynaydigan o'yinlar boshqa ekan, открытый мир, ya'ni ochiq dunyoli o'yinlar boshqa. Misol GTA, Mafia, yana o'sha boyagi Cyberpunk 2077, ya'ni Watch Dogs kabi o'yinlarga iloji boricha yaxshiroq kompyuter yig'ishga harakat qilinglar, chunki ular ochiq dunyo bo'lgandan keyin juda ham tez voqea o'zgarib turadi. Ya'ni real time'da katta ishlar amalga oshiriladi. Shuning uchun kompyuterga yaxshigina nagruzka beradi bu o'yinlar. Mana Call of Duty'lar, ya'ni qanaqadir ma'lum bir chegarada o'ynaysizlar. Call of Duty'da ham xohlagan joylarga ketib qola olmaysizlar. Agar shunaqa qiladigan bo'lsanglar, missiyani boshqatdan boshlaydi yoki oxiriga kelgan kontrolni tochkadan oxiridan boshqatdan boshlattiradi. Shuning uchun shularga e'tibor qaratinglar. Mana kimga nima qiziq bo'lsa, kimni kompyuteri qaysi o'yinni qanaqa ko'taradi, qanaqa nimasini ko'tarmaydi, mana shu sayt orqali sizlar batafsil to'liq ma'lumotga ega bo'lasizlar. E'tiborli uchun rahmat, charchamanglar, sog' bo'linglar. Premiere PRO ZO'RU 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.